11200 ga berib yuborasiz. Variantga ham ketadimi? Bor ish chiqadigan narxni ish berib yuborasiz. Ha, xo'jayin. 72. 72. Telefon nomerini qoldiramizmi? Da, da. Ayting, o'z telefon nomerlarini. O, narxi nech bu? Narxi 11800 kam bor. 11800 kam. Xo'p, bo'lish narxi nech pul chiqadi? 14200 bo'lish. 14300 bo'lishi. 12400 kim bo'ladigan narx. 12400. Metan gazlari bor. Metan ABS ham bor. Buraga narxi nech bor? 12800. Variantga chiqadim? 12000 dollar do'stlar. 12000 dollar. 12800 so'rayapsiz. O'tib beramiz. 4500 ga bankka chiqadimi? Yo'q, yo'q, narxga sotamiz. Faqat narxi nech bor? 12700. Probek? 170000. Navorot yaxshi bo'ladi narxi. 10600. 10600. Navorot nimalar? Jigarlar uchun yangi mehmonxona ochib qo'ydik do'stlar. Moshin bozor kelganlaringdan 80 mingdan 150 ming, 100 ming, 250 minggacha joylarimiz bor. Xurshid Abzurdan mana bu bostirib kelaverasizlar. Manzil Olim Polvon choyxonasining yonida do'stlar. Sergeli ham, Abusaxi ham juda ham yaqin do'stlar. Kelaveringlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, charchamaysizmi? Kayfiyatda yaxshimisiz? Sizlarga hozir Sergeli moshin bozoridan qo'lga kelgancha bitta video chiroyli video chiqarib o'tamiz. Do'stlar, ko'pchilik dehqonlarni so'rayapti-da. Bozorda 80%, 90% oqsatirlar. Dehqonlar juda ham kam, topish qiyin bo'ladi. Shu bois qo'ldan kelgancha mana shu qatorda o'z dehqonlari bor joylardan chiqarib o'tamiz. Bittasini ko'rsatib yuboring. Tomondan chiqarib o'tyapman. Albatta, like bosasizlar, qo'llab-quvvatlaysizlar. Qo'ldan kelgancha video qilaman, chiroyli video qilishga harakat qilaman, do'stlar. Nima deymiz yana? Bugungi sanamiz 4-chi iyun haftaning yakshanbi kuni Sergeli moshin bozorida bo'lmasa dar-dar yo'lab kutamiz. Podesha qilamiz do'stlar, biz sizlarga xizmatdamiz. Like bosing. Sizlar bu gaplarga bo'lsangiz, biz obzorimiz boshlaymiz. Bugun do'stlar sizlarga qisqa va lo'nda javob savol javob qilib, mana moshina haqida tanishib o'tamiz. Xo'p. Lacetti avtomashinasi yili nechchi? 2005. Yurgani? 500 000. 500 000. Kraska? Kraska orqada bor. Orqada bor, necha foiz kraska deb qo'yamiz? Oldida mana tomonlarda ham petnolari bor ekan. 25%larda taxminan. 25-30%. Yurgani? 500 000. 500 000. Necha pul deyapsiz narxini? 7.5. Motorlar 1.8 mi? Motorlar 1.8. Gaz o'rnatilgan? Gaz bor. Navorot nimalari bor? Navorot ishlamaydi. Ishlamasi yo'q. Nechtalik gaz? 100 talik. 100 talik gaz. Necha pul deyapsiz endi? 7.5. 7.5. Chiqarib olib mana foydasi bo'ladi. Ha, do'stlar. Hozir J mashinalar qimmatlashib ketgan, shu bois sizlarga cho'ntak bop naqddagi Lacetti'lar ko'rsatamiz. Xo'p, kamchiliklar nima, nimalar bor? Kamchiliklari endi 1.8 bo'lgandan keyin bilasiz, moyiydi, moyiga qarab yursa, yuraveradi mashina nima, atkasi. Qadovlari qanday? Qadovlari yaxshi. Bor ish chiqadigan narxni ish berib berasiz. Ha, xo'jayin. 72. 72. Telefon nomerini qoldiramizmi? Da, da. Ayting, o'z telefon nomerlarini. 93-li. Hop. 159. Hop. 4810. 4810 do'stlar, telefon qilaversa dehqonlarni o'zlaridan birinchi mashinadan boshlaydi. Yaxshi. Mana narsa. Rasmo bo'lib ketmagan. Telefon qilib bog'laning do'stlar. Sog' bo'ling. Do'stlar, Cobalt avtomashinasi yili nechchi? 17. 17 kraska. Kraska toza. Yurgani? Yurgani 185 ming yurgan. Parapan 90 talik. Aha. Shu. Sidir ko'tarilib tushadi, sidi ro'l ko'tarilib tushadi. Aha. Orqasi mistirib ko'rman. Kraska toza. Narxi nechchi pul? Narxi 11800 kam bor. 11800 kam bor. Variant kam chiqadimi? Yo'q, variant yo'q. Mana do'stlar. Bu propanda yuradi-da, to'g'rimi? Ha, propanda. Chaqachos chiqarsa hech qanday problemasi yo'qmi? Yo'q. Mana. Balonlarning holati? Yaxshi, normal. Yaxshi holatda. Tabletkada, to'g'rimi, orqasida? Yo'q, 90 talik. 90 talik. To'g'ri, minimum. Kimdan olganmiz? Mana salondan ko'rsatib o'taman, do'stlar. Qo'ldan kelgancha qisqa-qisqa video chiqarib o'tishga harakat qilaman. Mana unda qadar 90 talik. Mana. Bo'lsa, necha pul deyapsiz endi, amaki? 11800 kam. Kamchiligi bormi aka, yo'qmi? To'g'risini aytaman. Kamchiligi yo'q, shunday yuriladi, Alloh sozga Alloh. Oladi, minadi. Oladi, minadi, gaz yuriladi. Yengil qilib 5000 dollarga chiqarib bersangiz bo'ladimi? Bank orqali? Bo'ladi. Bizga taqilsa yaxshi bo'ladi. Yevro variantda, to'g'rimi? Ha. Mexanikami yoki avtomatmi? Mexanika. Bo'pti, buni yurgizing. Mana.
Telefon nomerini qaldırın amaki. Telefon nomer. 94. 94lik 445 4951 raqamini telefon qilib do'stlar qo'shimcha ma'lumot olishlaring mumkin. Do'stlar, Cobalt ko'pchilik izlab yurgan hozir Cobalt avtomashinasi juda ham bozor zo'r bo'lib ketdi Cobalt. Xo'p, beli nechchi Cobalt? 22. Kraska? Yo'q. Bitta krilovda bor. Aha. Yurgani? 35 ming yurgan. 35 ming. Laboratoriya nimalar bor? Nima? Qaysi pozitsiyasi bu? Shuncha pozitsiya, shu. Do'stlar, avtomat korobka hali benzinda yuradimi? Benzinda, gaz qo'ymagan. Gaz qo'ymagan, benzinda yuradi. Mana avtomat korobka do'stlar. Xo'p, bo'lish narxi necha pul chiqadi? 14300 bo'lish. 14300 bo'lishi. Do'stlar, ishlarni ham bir ko'rsatib o'tay. Variantga chiqadimi? Salom qismlar do'stlar, qisqa-qisqa ma'lumotini berib o'taman sizlarga. Qo'shimcha ma'lumot bo'lsa, bemalol egalarini o'zlarini telefon qilishlaring mumkin. Ukamiz tirikchilikda ekan. Shu bois bozorda 80-90% tirikchilikda. Va telefon nomerini qoldirib o'tamiz. Variantga chiqmaydimi bankka? Xo'p, telefon nomer 97-lik 104-94-44 raqam va telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin do'stlar. Do'stlar, Gentra avtomashinasi yili necha? 16-17. U qanday tushunsa bo'ladi 16-17? 16-ga to'lov qilingan, 17 chiqqan. Salondan chiqqan, ha? Kraska. Kraskasi toza-ku. Aha. Avtomat korobka, kraskasi toza. Yurgan masofasi? Voy, masofasini et. Qochib ketdi. 120 ming. Narxi nech pul deyapsiz? Xafa bo'lar ekan, xafa bo'lar ekan. Aka, tumas aka, qarab beraman. Yurgan masofasi nechi dedingiz? 120 ming. 120 ming. Chaqa-chuqasida umuman muammosi bormi yo'qmi? Umuman muammo yo'q. Tirichilik bankka chiqadimi? Yo'q, bank yo'q. Faqat naqdga. Naqdga nechi pul? Faqat naqd. Nechi pul naqdga? 12400 bo'ladi degan. 12400. Metan gazlari bilan. Metan gazlari bilan mana do'stlar. 16 17. 16 17. Mana do'stlar. Kraskasi bormi yo'qmi? Boris. Kraskasi. Do'stlar, ko'rib tursa holatini. Albatta qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon raqamiga bog'lanamiz. Nomerni ayting. 97-lik. 94-44 raqamli telefon qilishingiz mumkin do'stlar. Do'stlar, Jizzaxga akalarimiz ham Sergeyga ketdi. Jizzax bozorida akalarimiz. Yili necha aka? Yili 22. Probek? Telefon qilyapman. 5000. Kraska. 100% toza. Metan gaz. Metan gaz benzin. Benzin deyuradi. Ha, navorda nimalar bor? Mana bor. Bitta Amerikan kafarasi bor, bo'ldi, ha? Bu qaysi pozitsiyasi bu? 2-pozitsiya. Ha, abez ham bor. Buraga narxi nechmi? 15000. Variantga chiqadimi? Variantga yo'q. Faqat bankka boshlanish to'lovi bilan 20% bilan chiqaveradi-da, to'g'rimi? 5000, 6000. 10% bilan ham bor, do'stlar. Mana do'stlar, ishlarimni bir ko'rsatib o'tadik, mana. Qisqa-qisqa ma'lumotni berib o'tamiz. Akamiz tirikchilikda, Jizzaxdan tirikchilikda mana hozir Toshkentga o'tib ketibdi. Keyin kuchaydi deganday Toshkentda tirikchilikda hozir. Bez magnitofon ekan do'stlar, mana salon holatlari. Xo'p. Naqdga bo'lish joyi. Xo'p, telefon raqamini aytib o'ting bo'lmasa? 97-lik. 277. 73-29. Do'stlar, telefon qilib bo'linglar. Qisqa-qisqa ro'yxatni ma'lumotini berib o'tayman. Tak, do'stlar, mana sal arzonroqdan chiqarib o'tamiz. Spark avtomashinasi yili necha aka? 22. Kraska? Toza. Yurgani qancha? 13000. 13000. Navorati nimalari bor? Ha? Tepasida nimasi? Panoramami nima? Mana shuni chiqaryapman. Optima Plus. Narxi necha pul dedingiz? 12000 dollar, do'stlar. 12000 dollar. Spark avtomashinasi. Bu benzindami? Benzin. Narxi Gentra benzindami? Benzindaydi. Xo'p, bankka ham chiqadimi bu? Chiqadi. Mana do'stlar, benzinda mana
Spark avtomashinasi ishlarini bir ko'rsatib o'tdik. Salafanchalar taqib qo'yilgan. Vakillarimiz hammasi o'tgan yil Jizzax mashin bozorida tirchilikda edi. Hozir uni Sergeli avtomashina bozorida. Mana do'stlar. Diyam bankga chiqadi do'stlar, 3-4 ming atrofiga chiqadi. Telefon nomerlarini ayting aka. Telefon nomerda. 97. Hop. 77 dostlar, telefon qo'yib olasiz. Dostlar, Nexia avtomashinasi akamiz Jizzaxda tirichlikda edi. Akan kuchaydi. Akan kuchaydi. Jizzaxda yuradi, Toshkentga o'tkazsa Sergeliga. Xo'p, yili necha? 20. Probek. 36 ming, 2 yevro avtomat. Kraska. Top toza. Top toza. Chaqa chiqarsa yo'q. Yo'q, yo'q. Benzinda yuradi. Yurtimcha balon, chixol, polik, monitor, bejgar pul, kolonkalar hammasi qo'yilgan gazdan tashqari. Boradigan, chiqadigan joyi 12800 so'rayapmiz. O'tib beramiz. 4500 ga bankka chiqadimi? Yo'q, yo'q, naqdga sotamiz. Faqat naqdga do'stlar. Ko'p do'stlar, bu qaysi pozitsiyasi bu? 2 yevro avtomat. 2 yevro avtomat do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa, mana do'stlar, avtomat. Bundan keyincha sumka qo'yibman, qisqa-qisqa London'da sumkasini chiqarib o'taman do'stlar, shu bois like bosishni unutmaymiz. Mana hali benzinda. Xo'p, telefon nomerlarni qoldiradigan bo'lsak. Telefon nomer. 97lik, 97lik. 778, 778, 56, 56, 77. 77 do'stlar, telefon qilib bog'lang do'stlar. Xo'p do'stlar, qora rangda Gentra avtomashinasi. Aka, yili necha? 20. Kraska. Kraska bitta eshikda pitna, bitta eshik silikon zip. Narxi necha pul? 12700. Probek? 170 ming. Navorati nimalar bor aka? Chixol, Tesla monitori bor, gazlari bor. Bo'ldimi? Bo'ldi, 4 ta balon 80 faiz. Chiqadigan, bo'ladigan joyi necha pul deyapsiz? Bo'ladigan joyi 12600 aka. Garantiya ketaveradimi? Через банк чиқади. Через банк. Do'stlar, mana bir qisqacha ma'lumotim. Chiqarib o'ta. 2000-3000 dollar bilan cherezdan chiqadi? Yo'q. 3000 dan oshiroq, do'stlar. ABS, ABS-lar bor mana. Salonlardan bir qisqacha ko'rsatib o'tay. London'da ma'lumot berib o'tayapman, do'stlar. Qisqa-qisqa mana, do'stlar. Albatta like bosishni unutmaymiz. Orqada mana tonirovka, oldida yo'q. Xo'p, aka, naqdga chiqadigan joyi necha pul qilib berasiz? Ha, brat. Naqdga necha pul qilib berasiz? Naqdga 12,5 bo'lishi. Telefon nomer? 90334. 7970. 7970 raqamli telefon qilib bog'lanishlar mumkin do'stlar. Albatta. Dehqonlarda emas, akalar tirichlikda bo'lsa kerak, chunki bozorda 90% odam tirichlikda. Qo'ldan kelgancha dehqonlardan chiqarib o'taman do'stlar. Так, do'stlar, kanalimizda ko'proq Gentra ko'pda o'qitish, shu bois Nexia'dan chiqarib o'tamiz. Oramizda so'rovlar juda ko'p. Aka, yili necha? 18. 18ga? 19. 19, kraska? Toza. Toza, probek? 105 ming. Navorati nimalar bor? Ishbolasi yo'q. Qaysi pozitsiyasi bu? Avtomat. Avtomat 3-chi pozitsiya do'stlar, benzinda. Bo'lay narx necha pul aka? 11200 ga berib yuborasiz. Variantga ham ketadimi? 4-5 mingdan chiqadi Cherez bank. Mana do'stlar, mokri asfalt rangda. Xo'p, salonlarni bir ko'rsatib o'taylik qisqacha. Mana do'stlar. Qo'ldan kelgancha ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman qisqa-qisqa. London'da do'stlar. Like bosishni unutmaymiz. Telefon nomerlarini qoldiramiz aka. 97lik. 97lik 564. 564 9959. 9959. Telefon qilib bog'lansa do'stlar. Cherez bankka bor. Do'stlar, Cobalt avtomashinasi yili necha? 2015 yil. Kraska? Kraska shu kaputda ozgina bor, yeshida. Petno. Probek? Probegini Aytvering. Ko'rib aytvering o'cha bir. Ha, salonni ko'rsatib o'taman. Nimasini, motorini. Menimcha, do'stlar, benzinda 91 ming halolmi? Halol, halol. Tirichlikda asa? Xo'p, narx necha pul deyapsiz bo'ladiganlar? 10600 deb bo'ladi. 10600. Navorati nimalar bor? Buni ko'rib turgan narsa. Gazni qo'yilmagan. Qo'shimcha jihoz qo'shilganlari. Yo'q bo'lmoq. Mana do'stlar.
görünüşleri. Hadi benzin de. Benzin yazıyor bana. Aha mekanik ya. Bana dostlar. Mekanik. Varınız geçken bank bulan? Ya yok ne kadar sıra yarlı. Fakat nakit kâma. Kança dediniz? 10.600 kâma var. Telefon numara kaldıramız. Aytın numarını. Numara mı? Yoz olası 10.000 yok. Balonların kolatı, yakçı kolatı dostlar. 90 kodlu. Hop. 625. Aha. 98.08. 98.08. İgalardan mı? Hayır, İbrahim. İbrahim. Siz bir hafta satı veriyorsunuz. Dostlar, telefon kubalanamız.